Parlament saylovida smart voting, umno e-golosovaniya yoki aqlli ovoz berish tizimi O'zbekistonda ishlaydimi? O'zbekistonda bir guruh faol blogerlar dekabr oyida bo'lib o'tadigan parlament saylovlarida g'olib chiqishi aniq bo'lgan nomzodlarga qarshi ovoz berishni targ'ib qilmoqda. Shu yo'l bilan ular go'yoki yutib chiqishi oldindan ma'lum bo'lgan nomzodlarga zarba berishga umid qilmoqda. Xo'p, bu tizim o'zi qanday ishlaydi? Saylovda ma'lum nomzodlarga qarshi aqlli ovoz berish tizimi Rossiyada muxolifatchi Aleksey Navalniy tomonidan oldinga surilgan. Shu yilning sentyabr oyida mahalliy dumalarda ilk marotaba umnoya golosovaniya sinab ko'rildi. Bir nomzodni qo'yishga kelisha olmagan muxolifat qudratdagi yagona Rossiyadan bo'lmagan boshqa kuchli nomzodga ovoz berish orqali Putin partiyasiga zarba berishni ko'zlagandi. Buning uchun ovoz beruvchilar byulletendagi yagona Rossiya nomzodiga eng munosib qarshilik ko'rsata oladigan boshqa bir partiyaning nomzodini tanlab oladi. Keyin barcha tarafdorlarni o'sha nomzodga ovoz berishga chaqiradi. Boshqa partiyadan kuchli nomzodlar oldingi saylovdagi ko'rsatkichlariga qarab tanlandi. Bularning barchasi muxolifat tomonidan ochilgan maxsus veb-saytda muvofiqlashtirilib turildi. Demak, Navalniy guruhining ma'lum qilishicha, aqlli ovoz berish tizimi kutilganidan ham a'lo natija bergan. Natijada mahalliy dumalarga bo'lib o'tgan 2014-yilgi saylov bilan solishtirganda, yagona Rossiya partiyasi 15.36% kam ovoz oldi. Aqlli ovoz berish tizimi bilan qo'llab-quvvatlangan 776 nomzoddan 145 nafari mahalliy dumada deputat bo'lgan. Hatto Xabarov shahri va o'lkasidagi yagona Rossiya birorta ham ovoz ololmagan. Navalniy jamoasi saylov natijalarini fantastik g'alaba deya baholagan. Muxolifat ushbu tizimni keyingi kattaroq va muhimroq parlament saylovida ham sinab ko'rishini ma'lum qilgan. O'zbekistondagi ayrim blogerlar taklif qilayotgan aqlli ovoz berish tizimi rossiyalik muxolifatchi Navalniydan ilhomlangan bo'lsa-da farq qiladi. O'zbek blogerlari Rossiyadagi kabi faqat bir partiyaga qarshi ovoz berishga chaqirmayapti. Ular saylovda ishtirok etayotgan barcha partiyalarning liderlari va partiya yuzi sifatida ko'rsatilayotgan nomzodlarga qarshi ovoz berishni olg'a surishyapti. Bunday paytda ularga muqobil nomzod sifatida eng yoshi tanlab olinadi. Eng yosh nomzod kamolatchi yoki amaldor nomzod bo'lsa, byulleten qog'ozidagi ayol nomzodga ovoz berish taklifi ilgari surilgan. Eslab qoling, nomzodlarning qaysi partiyaga taalluqliligi umuman muhim emas, chunki O'zbekistonda partiyalar yo'q deb yozadi bloger. Toshkentda 5 bolali oila 2,5 million so'mga bir oy yashay oladi degan gapi bilan istehzoli kulgi va ijtimoiy tarmoqlarning nafratiga sabab bo'layotgan Xalq demokratik partiyasi raisi Ulug'bek Inoyatovning saylanadigan uchastkasida aqlli ovoz berish qanday bo'lishi misol tariqasida ko'rib chiqilgan. Unga qarshi nomzodlar ovozi so'rovnomaga qo'yilganda Adolat partiyasidan Dilbar Asqarova va O'zlide partiyasidan 31 yoshli Yodgorbek Jorabekov nomzodlari yetakchilik qilgan. Biroq ushbu tajriba hozircha faqat Twitter ijtimoiy tarmog'ida ko'tarilyapti. O'zbekistondagi ayrim blogerlar nima uchun saylovda bevosita ishtirok etish va o'zi istagan nomzodga ovoz berish o'rniga samarasi noma'lum bo'lgan aqlli ovoz berish kabi murakkab yo'ldan foydalanishga qaror qilyapti? Londondan tahlilchi Alisher Ilhomovning fikricha, hukumat muxolifat partiyalarga saylovda qatnashish imkonini bermayapti. Hatto tashabbuskorlar ham mustaqil ravishda saylovda ishtirok eta olmaydi. Ilhomovga ko'ra, natijada O'zbekistonda saylov nomli spektakl qo'yilyapti. Chorasiz qolgan blogerlar esa ushbu spektaklga o'z noroziligini bildirish uchun aqlli ovoz berish tizimini targ'ib qilayotgan bo'lishi mumkin. Ammo bu tizim O'zbekistonda ham Rossiyadagidek samara berishi mumkinmi? Bu savolga ijobiy javob berish uchun asos yo'q. Hozircha buning bir nechta sabablari bor. Hozircha aqlli ovoz berishga faqat Twitterdagi faollar chaqirmoqda. Saylov qog'ozlari kerakli nomzod foydasiga o'zgartirib qo'yilmasligini kuzatib turadigan mustaqil kuzatuvchilar shakllantirilmagan. Yana bir tomoni, amaldorlar istamagan nomzod g'alaba qozongan taqdirda ham bu nomzodlar o'z g'alabasini saqlab qolish uchun kurashga kirishi gumon ostida.